Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 19-iyun kuni imzolangan Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi 195-chi sonli qaroriga asosan joriy yilning 28-iyun kuni respublikamiz hududidagi jami 2124 ta masjidlardan 2058 tasida soat 5:00 dan 6:20 gacha hayit namozlari o'qiladi va taxminan 2,200,000 nafardan ortiq fuqarolar qatnashishi kutilmoqda. Hayit namozi o'qiladigan masjidlarda jamoat tartibini saqlash hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlashga 10,846 nafar ichki ishlar organlari, 2,653 nafar Milliy gvardiya va 2,252 nafar Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari jalb etilgan. Xizmatda foydalanish uchun 5,849 ta aloqa vositalari, 2,059 ta avtotransport, 4,194 ta metal detektor va 261 ta xizmat itlari ajratilgan. Hududlarda 3,318 nafar zaxira kuchlari tashkil etilgan. Avtomobil yo'llariga yondosh joylashgan masjidlar atrofidagi yo'llarda transport vositalari harakatini vaqtincha cheklash choralari ko'rilib, hayit namozi o'qiladigan masjidlardan 150 metr uzoqlikda alohida avtoturargohlar tashkil etiladi. Shuningdek, respublika hududidagi 9,480 ta musulmonlar qabristonlariga fuqarolarning tashrif buyurishlarini inobatga olib, jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida 7,461 nafar ichki ishlar organlari, 446 nafar Milliy gvardiya va 1,895 nafar Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari jalb etiladi. Barcha yirik qabristonlarga tashrif buyuradigan ziyoratchilar avtotransportlari uchun alohida avtoturargohlar tashkil etiladi. Turizm vazirligidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, bayram munosabati bilan 28-iyundan 2-iyulgacha dam olish kunlarida 11 millionga yaqin fuqarolarimiz respublika bo'ylab viloyatlar sayohat qilishlari, respublikamizning tog'li hududlarida joylashgan dam olish maskanlari va atrofidagi sayyohlik hududlariga ko'p sonli fuqarolar tashrif buyurishlari kutilmoqda. Bu esa o'z navbatida respublika avtomobil yo'llaridagi transport vositalarining oqimini kamida 2-3 barobariga oshishiga olib keladi. Shu sabab bayram kunlari Transport vazirligi tomonidan 192 ta qo'shimcha avtobus reyslari tashkil etilib, ularda qariyb 10,000 nafar fuqarolar tashilishi rejalashtirilgan. Taxminan 850,000 nafardan ortiq fuqarolar esa yengil avtomobillarda harakatlanishi kutilmoqda. Transport vositalari oqimi keskin oshishi kutilayotgan avtomobil yo'llarida qo'shimcha blokpostlar tashkil etilib, ularda tunu kun hamkor guruhlar xizmati yo'lga qo'yiladi va sutkani tungi vaqtida shaxsiy tarkibning 30-40% tungi xizmatga, asosiy magistral yo'llarga jalb qilinadi. Aziz yurtdoshlar, bayram tadbirlarini tinch, osuda kutib olish va o'tkazish avvalo o'zimizga bog'liq. Barchamiz xavfsizlik choralariga qat'iy amal qilaylik. E'tiboringiz uchun rahmat.